UzAvto Motors yangilangan Captiva va Cadillac sotuvini boshlaydi. Lacetti ishlab chiqarish to'xtatiladi. Kompaniya taqdim qilgan ma'lumotlarga ko'ra, 2023-yildan Captiva va Cadillac importini boshlash ko'zda tutilgan. Ishlab chiqarilishi to'xtatilayotgan Nexia 3 va Spark o'rniga boshqa byudjet modellar sotuvi yo'lga qo'yilmaydi. Faqatgina 2026-yildan yangi Chevrolet modelini ishlab chiqarish boshlanishi belgilangan. Biroq aynan qaysi model ekanini noma'lum. UzAvto Motorsning sotuvga chiqarilayotgan aksiyalari underwriter hisoblangan Freedom Broker kompaniyaning yaqin kelajakdagi rejalari haqida hisobotni e'lon qildi. Hisobotda keltirilishicha, UzAvto Motors joriy yil oxiridan Nexia 3 va Spark, 2023-yilning oxiridan esa Lacetti Gentra avtomobillarini ishlab chiqarishni to'xtatadi. Shu tariqa faqat avtomat uzatmali varianti 127 million 145 ming so'mdan sotilayotgan Cobalt UzAvto'ning eng arzon sedaniga aylanadi. O'z navbatida 2024-yildan boshlab O'zbekistonda ham Cobalt'ning yangilangan versiyasi ishlab chiqarilishi mumkin. UzAvto Motors bu borada General Motors bilan muzokaralar boshlagan. Kompaniya taqdim qilgan ma'lumotlarga ko'ra, yaqin yillar ichida Nexia 3 va Spark o'rniga boshqa byudjet modellar ishlab chiqarish yo'lga qo'yilmaydi. Faqatgina 2026-yilga boribgina hozircha nomi noma'lum bo'lgan yangi Chevrolet modelining sotuvlari boshlanishi mumkin. Hisobotda keltirilishicha, yilning oxiridan boshlab Trailblazer savdosi ham to'xtatiladi. Kompaniya rejalarida 2023-yildan Captiva va Cadillac importini boshlash ko'zda tutilgan. Shuningdek, keyingi yilning oxiridan yangilangan Equinox, 2024-yil o'rtalaridan esa yangilangan Traverse sotuvlari boshlanishi mumkin.